Yo'ldagi har bir daqiqalik diqqat inson taqdiri uchun javobgarlikdir. Andijon viloyatida bugun yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash, piyodalar hayotini asrash va fuqarolar ongida qoidabuzarlikka nisbatan murosasizlikni shakllantirish borasida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Hozirgi lavhamizda yo'ldagi mas'uliyat, inson hayoti va xavfsizlik yo'lidagi sa'y-harakatlar haqida so'z boradi. Yo'l harakati xavfsizligi har bir fuqaroning hayoti va sog'lig'ini muhofaza qilishning eng muhim yo'nalishlaridan biri. Ayniqsa, piyodalar ishtirokidagi sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalari soni bugun hamon tashvish uyg'otmoqda. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi Jamoat xavfsizligi xizmati Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan joriy yilning o'tgan davri mobaynida piyodalar ishtirokida jami 198 ta yo'l transport hodisasi sodir bo'lganligi qayd etilib, undan 32 tasida afsuski insonlar hayoti fojiali yakun topgan bo'lsa, 166 nafar fuqarolar turli darajadagi tan jarohatlarini olishgan. Tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, 95 ta holatda piyodalar belgilanmagan joylardan yo'lni kesib o'tishgan. 43 ta holatda esa hatto piyodalar o'tish joylarida bo'lgan paytda ham hodisa yuz bergan. Bu esa yo'l harakatida har ikki tomon, ham haydovchi, ham piyodaning mas'uliyati qay darajada muhim ekanligini yana bir bor ko'rsatib turibdi. Universitetimizga Andijon viloyati Ichki ishlar yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tashrif buyurdi. Bundan asosiy maqsadimiz talabalarimizda yo'lda yurish madaniyatini shakllantirish, yo'lda o'tayotganda ehtiyot bo'lish va albatta bizni talabalarimiz bo'lajak pedagoglar albatta keyingi avlodni ham to'g'ri yo'lda shakllantirishga hamda yo'l harakati xavfsizligi qoidalariga rioya qilishligini ta'minlashdan iborat edi. Yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash maqsadida Andijon viloyati hududida zamonaviy foto va video fiksatsiya tizimlari bosqichma-bosqich o'rnatilmoqda. Ushbu kameralar piyodalarga yo'l bermagan haydovchilarni avtomatik ravishda aniqlab, qoidabuzarlik holatlarini ro'yxatga oladi. Bu esa piyodalar xavfsizligini yanada mustahkamlash, yo'lda harakatlanish madaniyatini yuksaltirish va har bir fuqaroning hayotini muhofaza qilishga xizmat qiladi. Tartibga solingan piyodalar o'tish joyidan o'tayotganda ham telefondan, quloqchin va boshqa elektron vositalarda, kitob yoki boshqa davriy nashrlardan foydalanib o'tishi qat'iyan taqiqlanadi. Piyodalar faqat yo'lni kesib o'tmoqchi bo'lsa, belgilangan joylardan, ya'ni shu tartibga solingan yoki tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyi, yer osti, yer usti piyodalar o'tish joylaridan yo'lni kesib o'tish kerak bo'ladi. Biz bu kabi holatlarni oldini olish maqsadida ta'lim tashkilotlari, ya'ni maktab va maktabgacha ta'lim tashkilotlari, oliy ta'lim muassasalarida ham aynan piyodalar ishtirokida sodir etilishi mumkin bo'lgan bu bahs hodisalarni oldini olishga qaratilgan keng qamrovli targ'ibot uchrashuvlarini doimiy ravishda o'tkazib kelmoqdamiz va targ'ibot uchrashuvlari davomida piyodalarimizga ham amaldagi yo'l harakati qoidalaridagi ularning majburiyatlari, vazifalari bir qator tushuntirib o'tilmoqda va qoidaga amal qilmagan piyodalar ham qonunchilikda belgilangan tartibda ma'muriy jarimalarga tortilish haqida tushuntirish ishlari olib borildi. Bir zumlik ehtiyotsizlik soniyalar ichida fojiaga aylanishi mumkin. Shuning uchun ham piyodalar va haydovchilardan yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilish, bir-biriga hurmat bilan munosabatda bo'lish talab etiladi. Bu kun Akmal Mo'ydinov, Andijon.